Salom, sizlar bilan Javohir. Qanchadan beri video rolik chiqmadi? Ma'lum bir sabablarga ko'ra ko'p odamni kommentariyasini o'qidim. Ko'pchilik 30% desa ham bo'ladi, iPhone 11 haqida video rolik chiqaring degan. Shunga men iPhone 11 ni olishga qaror qildim. Kommentariya yozgan paytlaringda menda iPhone 11 yo'q edi, hozir bor. Shunga men bugun video rolikda iPhone 11 haqida chiqaryapman. Albatta zo'r bo'ladi. Hamma yo'g'ini aytib plus minus tomonlarini aytib o'taman. Shunga videoni o'tkazib yormasdan ko'ringlar. Videoda sizga kerakli ma'lumotlar ko'p bo'ladi. Men videoni boshladim. Ketdik. Mana iPhone 11 qizil rangi 64 GB'lik. Korobka açılgan, lekin hali yangi desa ham bo'ladi, çünkü kech açtım o'zim korobkani tekshirib olish uchun, shtobi videoda yonmay qolib unga bo'lmasligi uchun, shunga açıp ko'rdim, keyin videoga olyapman. Mana iPhone 11 qizil rangi. Qizil rangi nimaga olganimni aytsam, qizil rangida chunki men oldingi telefonlarim oq, qora ishlatganman, shunga neobichniy rang olmoqchi bo'lib qizil iPhone oldim. Keyin qizil iPhone'da bitta tomoni qizil iPhone hali boshqa ranglarga qaraganda arzonroq yuradi. Ikki yil faqat unga bas. Qizil rangli iPhone o'zimga ham qaysidir tomondan yoqdi, chunki borib ko'rdim, ushlab ko'rdim qizil rangli iPhone'ni. Rosa ham zo'r, qandaydir boshqacha ko'rinyapti. Oq qoraga qaraganda oq qora oddiy rang bo'lib qolib ketyapti buni yonida. Shunga men shu iPhone'ni olishga qaror qildim. Mana bu cheklari 2020 yılda katta korobkada çıkardı. Yani iPhone 11'de aynen hazır ekonomik için küçük korobkalarda çıkardı. 2021 yılda hem iPhone 11 çıkartken paytda küçük korobka çıkardı Apple. Şöyle ekonomi buluş için ekoloji kanakadır. Hazır komplektini açıp görmemiz. Eslayında bu 2020 yıldaki iPhone 11'lerde komplektere bunaqa nima bo'lmaga qot dedi. Mayt yopardi pulni, keyin komplektida 20 wattli zaryadka blok pitaniyasi ham bor edi. Hozir faqat bitta lighting kabel, boshqa ishtima yo'q. Agar buni lighting to USB-C kabel ekan, lighting to USB-C kabel. Agar buni iPhone zaryad oldirmoqchi bo'lsalaring, eski zaryadniklaring tushmaydi desa ham bo'laveradi, chunki orqa tomoni atelab Apple shuna qilib qo'yganki, USB ga tushira olmasligi uchun Type-C qilib qo'ygan, USB o'rniga. Shunga Adelni ya'ni Apple'dan blok pitani olishdan keyin to'g'ri keladi. Hozir danli payt qanchalik bilmayman, 2000 rubl obichni blok pitani, o'zbek puli 400 ming so'm desa ham bo'ladi. Balki qimmatroqdir O'zbekistonda, bilmayman unisini. Yana Adelni 2000 rubl yana olishlaring kerak. Bular narsa bu telefonlar zaryad olmaydi. Agar iPhone 1 olgan odamlarga ishtima bo'lmasa kerak ekan bu. Komplektida yana xuddi oldingi komplektiga o'xshab bitta mana qali produkt turadi, shtobi orqasiga hammasini yozgan o'sha haqida qizil rangli iPhone'larda mashu-mashu bansalarga beriladi deb yozilgan. Shunga qizil rangli iPhone'da har bitta komplektda любой iPhone 7 ni qizilimi, iPhone 8 ni qizilimi komplektda shunaqa qizil bo'lmagancha bo'ladi. Kichkina qog'ozcha. Keyin komplektda yana yina, skripka, SIM kart solish uchun va olma bitta naklayka. Obichni. Ham iPhone'da bo'ladi, oldingi iPhone'larda ham bo'lgan chunki bu. Mana cheki iPhone 11 da 50310 rubl bo'lgan. 3 kunmi bo'ldi olganimga, ochdim prosta, boshqa ishtima nima qilmadim. O'z kecha olmoqchi edim video rolikda. Bezprovodli zaryadka oladi. Bezprovodli zaryadka bu shunday dumalaqali stansiya bor, dok stansiya, o'shni ustiga qo'yib qo'ysa, zaryad olaveradi, lekin albatta ancha sekin oldirar ekan. Bo'laveradi bir xilki tomondan, masalan, vaqtlaring bo'lsa, shuni qo'yib qo'yasizlar oladi. Kamerasi ham ikkita. Aynan iPhone 11'de national rejim bor, chunki iPhone X'larda yo'q ekan. IPS ekran oldim. Keyin bu iPhone 11'larda uje iPhone X'da tugagan o'zi Face ID uje Face ID boshlangan, Touch ID ning o'rniga. Yaxshi narsa Face ID ham, chunki agar Touch ID bo'lsa, bir xilpa ochmay qolish mumkin. Face ID adashmayapti uncha, ancha-munchaga. Keyin bu iPhone 11'ga uje iOS 16 ustanovka qilib qo'ydim. iOS 16 уже 7 pluslar ham poddashga qilmayapti. iOS 16 ni yangi chiqqan o'zi iPhone 7 plus iPhone 8 dan kuchli, lekin poddashga qilmayapti. Shuning uchun men o'zim 7 plusimni sotdim, iPhone 11 oldim. Chunki 8 pluslar xuddi 7 plusning nimasi, orqa shishaligi, agar chexol taqsangiz bilinmaydi ham.
Çünkü ben iPhone 1 aldım. iPhone 1 kandidur realni katta uzgarış. iPhone X'ten vaşı fark kıladı. Rosayam. Ki aldı tamamda IPS ekran. 601 düğüm. iPhone X'ten katta. Anca ki yine bu operatifikası tör bugün için eSIM padajga kıladı. Yani SIM latoksız. Mesela internetten SIM kart olsa boladı. Şikayet SIM kart yok. Lekin baş telefonda 2 de boladı o zirin. Gaplasa bo'ladi, keyin xohlagan kompaniyalikni olsa bo'ladi. Hozir endi iPhone 14 lar chiqqanini bilsalaring, qarasalaring, latok yo'q, SIM latok, eSIM podeshka qiladi ular ham. Chunki iPhone 1 larni podeshka qiladi, rosa ham qulay ekan, menga yoqdi. Endi nastroykaga kiramiz. Nastroyka mana qora oqsa bo'ladi buni polni. Hop. Mana oq qo'y oldim. Va menga oq yoqmaydi uncha, shunga men qora qilib yuraman telefonni. Face ID, mana Face ID'ni o'z tekshiramiz. Mana u ochildi. Rosa ham tez ishlayapti. Face ID iPhone X ga qaraganda, chunki iPhone X'ni ham ishlatib ko'rdim, 3-4 kun ishlatib ko'rdim. Ancha yaxshi ishlayapti iPhone X ga qaraganda. Keyin iPhone X dan farqli tomoni, iPhone X'niki uje OLED ekranida, buniki IPS. Yorqiroq qandaydir. Keyin yangi chiqqan iOS 16 ni nimasi, vashi zo'r ekan, iOS 15 dan rosa ham farq qilyapti, chunki soatda shriftlarini o'zgartirib, rosa ham qandaydir narsalar qo'shsa bo'lar ekan, menga rosa ham yoqdi. Keyin bossa nimada zo'r aboylar bor ekan, nastroykani bosib, aboyni nastroy qilsa bo'lar ekan. Masalan, soatning rangini pushti yoki nima qilib qo'ysa bo'lar ekan, xohlagan rang bor. Men bosib o'zlaringiz yoqqan rangni tanlab olasizlar. Boshqa zo'r funksiyalar bor. iOS 16 ni iPhone 8 dan boshlanyapti. iOS 16 podeshka qilish. iPhone 8 ga ham uzoqqa bas, maksimum 1 yil. Agar iPhone 11 bor odamlar uje примерно 4 yil aktualni bo'ladi. Masalan, hozir iOS 16 bo'lsa, iOS 17, 18, 19, iOS 20 gacha ko'tariladi bemalol. Balki undan ham ko'pdir. Endi Apple buni o'zi hal qiladi. Masalan, yo'qotmoqchi bo'lsa, 2 yildan ham yo'qotib yuboradi, chunki iPhone'lar rosa ham ko'p chiqib ketyapti. Shunga bu ancha endi past orqada qoldi desa bo'lar edi, chunki iPhone 14 yo 14 Pro lar chiqqandan keyin o'sha buni narxi ancha tushdi, ancha tushdi. 13 lar, 13 Pro Max lar vaqtincha yo'qolib ketdi desa ham bo'ladi. Hamma 14 Pro Max olyapti. Cho'lkasi ham katta ancha, xuddi iPhone X daqa cho'lkasi. Yana keyin qora tomonlarini inobatga olmaganda zo'r telefon. Ramkasi bor yonda, agar iPhone 12 da o'sha o'zgarish bo'lgan iPhone 12 da, iPhone 12 da yonlarini kamaytirishgan, rosa ham ekranda chiroyli ko'rinadigan qilib, rosa ham kvadratni qilib cho'tki qilishgan. Telefonda hali bitta ham sarapin yoki birorta skol yo'qligi uchun men chexoldiga taqib qo'yaman telefonni. Orqasida MagSafe'ning magneti bor, lekin menga bu kerak emas, просто для красоты, chiroyli turish uchun taqib olaman mana shu chexoldi. Mana rosa ham zo'r turibdi. Sochini rang qandaydir. Prozrachniy chexol. Bamperni ham qilib qo'ydi uje, yonlarini nima qilib? Ancha zashishta qiladi telefonni. Keyin yana bitta narsa, iPhone 11 da yangisini olishda hech kimga maslahat bermayman, chunki rosa ham qimmat 50 mingga, agar ishda jiddiy ishlatilgan shunday variantlar rosa ham ko'p. Masalan, Avito yoki OLX da rosa ham topsa bo'ladi. Oddiy odam ishlatgan, masalan, hozir yangisini olib turib ochasizlar, uje telefonda narxi yana 2 barobar yoki yarim barobar tushib ketadi. Shunga ishlatilganini olsalaring, shtobi yana necha vaqtdan keyin sotib turib 12 yoki 13 ni olsalaring bo'ladi. Rosa arzonga topsa bo'ladi ishlatilganlarini. Video foydali bo'ldi deb o'ylayman. Yoqqan bo'lsa like tugmasini bosinglar, o'z fikrlaringizni kommentariyaga yozinglar, albatta har bittasini o'qiyman. Bir xilgisiga javob bera olmay qolishim mumkin, vaqtim bo'lmasligi mumkin. Albatta, pastda hammasiga javob beryapman. Bemalol yozinglar. Qanday fikrlaringiz yoki savollaringiz bo'lsa,